12 ga 5 qo'shsak bo'ladimi? 13 millionga qo'yamiz, bo'ldi. Nomeringizni ayting. 99 99 133 333 43 Juda. 39. Пробег nechi? 302 ming yaqinlashdi. Necha deyapsiz? Buni oldim. Nechaga? Akalar, assalomu alaykum. Hammasini Rahmat, ko'raman. charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Mazangiz zo'rmi? Zo'r oladi. Laykni bosyapsizmi o'zi? Rais bo'la 5 ton. Ko'rishmadi, men bilan urushda yurmadi ekan. Nima bu tumtayibsiz? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Qandaysiz? Necha ekan 100 buni? million qildim bermadim. 2007. Краска qanday? Краска Ochiqcha bitta faqat. крыло almashgan bo'ldi. Крыло almashgan, a? Усилитель larchi? Удар yo'q umuman. Удар yo'q. Zo'rmisizlar? Charchamayapsiz. Panjadan aka, bu necha ekan buning? 15 ga 16. 15 ga 16 как раз so'ragan bor. Краска lar? Краска родной. Родной, a? Bitta пятно si bor. Удар ochiqcha faqat aka, bunday yo'q. ko'rib 5 ta bo'ladi. Kelgan odam ko'ngli qolmasin, ochiqcha shunga qarab tayyor. 5 bo'lsa beraveradi. Oxirini ayting. Oxiri 35. O'tgan hafta necha qo'ydik? 38, 35, 36 qo'ydik. 35 bo'lsa oxirisi. 35 ham 33 ga qo'yamiz, avvalo sotib ketgan telefonlashadi. Nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting, telefonlashadi. Akam nima bo'ldi, ayting. 8 million 2006 yil. 2006 28 краска lar 25 deyapmiz. Agarda ochiqcha 25 deyapsiz, yili nechida? 99-yil. Shunga hayron qolyapman, 2007 larni narxini aytaverasiz. Bu kelishtirib ayting buni. Aka, sotilyapti-da. Kam bu. Dod bahosini aytsangiz sotilyapti aka. Bunday aka, 100 million desangiz ham qo'yib yuboraman. Bizlar kelgan payt foydalanib necha deyapsiz? 42 so'rayapti. Nechaga bermas, ochiqcha. 36 bermadi. 1-2 million qo'shsa bo'ladimi 37 ga? Nomeringizni ayting. 54 million qo'yamiz aka, yana ham savdolashasiz. Nomeringizni ayting. 97lik Sizga плюс qilyapman. 97lik 310 310 30 31. 30 31. Telefon qilsa 30 31 qilib taylamangda, sal muomala qilib gaplashing. Men birim kattalaki demaydi. Bo'ldi. Konsan ishlaydi, kallasini qisadigan to'xtab ko'radi, to'xta deydi, bir qiziq endi. 15 ga qo'yamiz, yana ham savdolashasiz. Nomeringizni ayting. Sizga плюс qildim. Yiliga nisbatan bir 3-4 million qo'shib aytyaptim hozir. Oyoq tirayotgansiz просто. Nomeringizni ayting. Nomer 97 802. Assalomu alaykum, Avtohol kanali kuzatuvchilari. Chiroqchi mashina bozoriga yetib keldik. Bugun chorshanba 19 avgust sanasi bilan birinchi ketim Nexia 1 qatoriga keldik. Nexia 1, Nexia 2 birinchidan chiqaraveramiz. Xo'sh, so'raganlar, kommentariy yozganlar hammasini birinchidan e'tiborga olib, hammasini chiqarib boramiz. Cobalt, Gentra, Nexia 3, Damas, Labola kirgan, aylantirib ko'rsatib atrof. Hamma xilidan kirgan, arzon, qimmat, yiliga qarab terib-terib qo'yib boramiz. Savdolashib, keyin kanalimizga akalar telefon qilsangiz, murojaat qilsangiz, yilini, пробег ini shunga qarab avtomobilni topib beryapmiz. Bir yil eskiroq Nexia 1 deyman, yili yangiroqmi, hamma xilidan qarab topib beryapmiz. Masalan, biz boshladi birinchidan narxlariga qarab arzonlashtirib terib boramiz. Keyin keyingi partiya Instagramda ham Avtohol, YouTube'da ham Avtohol kanalimizni kuzatingizlar. Kommentariyaga yozingizlar keyin. Nima xato kamchilik, qanday avtomobillar chiqarmayapmiz, nima muammo bo'lyapti, hammasi inobatga olib, keyingi videolarda to'g'irlashga harakat qilamiz. Bo'lmasa boshladi birin-ketin. Boya arzonroq chiqaraylik. Akalar, arzon arzonlarni terib, kerakli so'ragan aka ukalar uchun terib chiqarib boryapmiz aka, birin-ketin so'raganlarga. Aka birat, assalomu alaykum, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Buni yilini ayting, mayli, ma'lumot uchun ayting. Именно siznikini sotgim kelyapti. Yili 99, пробег necha? Пробег ketgan mayli, краска qayerda? Краска ham borda endi. Ochiq ayt, pol nima? Bilmasam. Tirikchilikmi, o'ziznikimi? O'zimnikidan bilmayman lekin aniq. Ha, mingansiz. Sonisi trambulyur, motorda qanday ошибка lar? Motorda oy yo'q. Коробка mi joyida? Bu narxini qanday deyapsiz aka? Narxini 20 deyapmiz. Necha so'radi bozor? Ochiqcha aka. 1000 so'radi. 1000 so'radi. 12 million. Yo'q. 12 ga 500 qo'shsak bo'ladimi? 13 millionga qo'yamiz, bo'ldi. Nomeringizni ayting. 99lik 99 333 333 43 39. 43 39. Generalni berasizmi? General chiqmaydi ekan. Ay, ancha chatoq ekanda sizning. Generalni bo'lsa qulayroq bo'ladi-da. Endi bunday edi aka, 60 ta 70 ta mashin generalniga chiqsa, 30 ta bunday zaril yoqib qolmasa olmaydi-da. Generalni ham bo'lmasa pastroq ayting. 12 ga qo'yamizmi, generalni bermasangiz minus ham bor ekanda. Nomerni aytdingiz a? Qayerdiki mashin? Chiyaldiki. Chiyaldik, ha? Charchama aka, mayli. Yoqilib o'tiribmi, metanmi? Beton. Bo'ldi aka. Kimdan ekan bu? Rais bola, bu kimdan ekan bu? Borib kelaman. Aka, kenga. Assalomu alaykum. Mazangiz zo'rmi? Charchamasmi? Yaxshimisiz? Bu yil necha ekan buni? 7 aka. 2007. Краска qanday? Краска Ochiqcha bitta faqat. крыло almashgan bo'ldi. Крыло almashgan, ha? Усилитель larchi? Удар yo'q umuman. Удар yo'q. Ha. Lanjidan, panjidan aka, buni kelishtirib aytasiz buni. Yilini 17 dedingiz, 7 dedingiz, ha? 7 2007. Narxi qanday? Narxi 45 so'rayapmiz. Nechi so'ra bozor? Bozor 31. 31. Mashina rasxoti yo'q. Bitta ходовой, oldi ходовой bor bo'ldi. Amortizator silab ishlaydi. Yiliga nisbatan qimmatroq aytyapti aka, lekin qo'ygandan sotiladi, чётко narx aytsangiz aniq ketadi. Chunki kecha ham ancha Nexia Nexia sotilib ketdi. Yana egalariga telefon qildim, bormi yo'qmi deb, yo'q, topib beraman deyapti. Juda ko'p sotilyapti aka. Chiroyli bir dod bahosini aytsangiz ketadi. 36 bo'lsa oxiri taqalgani beradi. Ya 31 ga 1 2 million qo'shib qo'yib beray aka. 36 larga aka 2013, 2012 bunday ram beryapti-da. Avariyli mashina beryapti aka. 10 millionga ham Endi aka bundayda yosh o'tgandan keyin baribir qarida, yoshning puliga sotilmaysiz, raisbo. Shunday. Oxir narxi necha? 31 so'raganmiz. 35 bo'lsa oxir narxi. Aka bundayda ketadigan bu yerga qimmatroq ayting. Chunki bu yerda irim bor. Bo'lgan narsani garant qiladi. Shuning uchun bizlarga kartani ochib oxir narxini ayting, mana shu taqalgan. 31 ga 1 2 million qo'shgan nomer ayting, savdolash aka. Avvalo sotib keting. Sizga plyus qilib aytyapman. 93lik. 549 23 97. 23 97. Motorda qanday ошибка lar? Motor aybi yo'q. Hamma joy joyida. Hamma joy. Balon holatlari. Balon sal Balon charchagan ekan, Ishgacha gibrid bo'ladi. ekan. Aka charchamang, mayli. Savdosi konditsioner ishlaydi. Ishlamaydi. Ishlamaydi. Remontga talab. Bo'ldi. Xo'sh, bu akani oldik. Ana. Rais bo'lib. Nima qochyapsiz? Sotamiz buni. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Olaman deyapsizlarmi? Yo, bittamisiz? Kimdan ekan bu? Bir yilni ayting, rais. 99-yil. 99. Kelishgansizmi aka? Yalla 99 lar bugun bir retga. Краска qanday? Краска toza pasht. Bitlasi bor. Qayerda? Pashti joyini ayting. Ikkita bu bir qora oq qilingan. Ha, bu yerlar tozami, чётко mi? Toza mashincha. Aha, ko'rib tekshirib oladi. Necha deyapsiz? Buni 25 deyamiz. 25 deyapsiz, yili necha dedingiz? 99-yil. Shunga hayron qolyapman, 2007 larni narxini aytaveryapsiz. Bu kelishtirib ayting buni. Aka sotilyapti-da. Kam bu. Dod bahosini aytsangiz sotilyapti aka. Bundayda aka, 100 million desangiz ham qo'yib yuraveraman. Bizlar kelgan payt foydalanib qo'ying aka. Bunlardan 30 ta odamga narx aytalasizda, bizlarda minglab odam ko'radi. 22 bo'lsa beramiz. Aka 12 13 dan keyin buni 14 15 dan. Yo'q, Ya, yo'q, nima deganingiz u? Sotay buni. Sotgan olib chiqdingizmi? Sotamiz, sotamiz. Aka, olarman ko'pda. Kecha qilib ham ko'p sotildi mashina. Aka, yana telefon qilib so'radi. Telefon qilgani sotilib ketyapti. Keladigan narx aytsangiz, rozimi? Mana akani 13 millionga qo'ydik. Aka, endi bundayda. 20 ga qo'ying bo'ldi. Bu men yosh degan bilan bu aka baribir. Shunday. Qaridimi, qaridi aka, bo'ldi. Bular Jiguli обычный mashina o'tib qoldi. Buni 52 millionga Cobalt qo'yapmiz aka. Shuni qo'yapsiz, 22 million deyapti, 99 da. 20 bo'ldi ketsa. Aka, bundayda aka, yana aytyapman aka. 100 million desangiz ham qo'yib yuraveraman aka. Ketadigan narx aytsangiz, bunday bozorga aytavering. Chunki клиент bilan savdolashadi. Bizlarda savdolashish bo'lmaydi. Keyingi videoga o'tib ketadi. Buni kallasini qichitadigan narx aytsangiz to'xtab ko'radi. To'xta deydi, bir qiziqayin deydi. 15 ga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz aka. Nomingizni ayt. Sizga plyus qildim. Yiliga nisbatan bir 3-4 million qo'shib aytyaptim hozir. Oyoq tirayotgansiz просто. Nomingizni ayting. Nomer 97 802 86 20. 86 20. Aka buni kelishtirib yo'q qiling buni. Soni трамблёр, balon holatlari Ha, yaxshi. Arqa stabil. balon yangi. 50% arqa balon bo'ladi, normallik. Yoqilib tur nima? Gaz benzin. Metan. Metanmi? Qayerdiki? Koson. Generalni nima? Chiqadi. Anig'i 5 ton. Charchamang, tog'a mayli, savdo qilsin bu. Nexia 2, Nexia 2. Bu kimdan ekan, aka bir? Assalomu alaykum. Rais yaxshimiz. Bu yilni ayting, soni трамблёр so'raganlar. Qiz aka, assalomu alaykum. Yaxshimiz, zo'rmiz. Yana ko'rishib qo'yaylik, uzilib qoldi. Yili nechi buni? 2008. Краска lar qanday? Ochiqcha faqat. Пятно bor. Qayerda? Kapot, oldi kapot Oldi ozgina, kapotda. Orqa kapotda, tomni bir burchagida. Aha, oldi Eshik усилитель lar butuni. sanga ishlangan усилитель oldi orqa butun aka. Soni трамблёр, konditsioner ishlaydi. Konditsioner закон ishlaydi. Xo'sh, hech qanday motor yog' yemaydi. Ходовой lari ham to'rt balon yangi, diska balon hammasi yangi. Balonlari yangi ekan, Ha, yaxshi. umuman bez xarajat. Xo'sh, narxida. Narx Hamma gap narxida. 40 million. 40 million? Yilini 7 dedingizmi? 8 2008. 2008. Necha so'ra bozor ochiqcha aka. Dangal gap. 30 mi, 25 mi necha so'ra? Real. 32 ham so'rovchi ko'p shunday. Nechaga qo'yamiz, bermaganingizni qo'yamiz. Avvalo sotib keting aka bu yerda. Omadingiz bersin. Mabodo degan joyida bizlarga aka. Masalan, qismni 1-2 million arzon bersam ketadi deysizku bozor tugaganda. Ana shu payti bunga aytganingiz foyda beradi. Shuning uchun chiroyli. O'tib beraman. Ya, qilamiz aka, реально aytingda bizlarga. Bizlarga ma'qul narsa bo'lmaydi. Shundan ba'ziga bezovta qilma, tamom, kesib ayting. 35 dan balandiga. 35 dan baland emas, 33 34 ga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz aka. 35 dan baland. Aka endi yili bor aka. Nexia 2 ning narxiga aytyapsiz hozir. Endi bari Nexia 1da bu, обычный mashina o'tyapti-da. Hamma narsa bor, без xarajat. Keyin variantlari qanday variantlari bor? Variantga hech qanday. Birdan ishtirma. Ha, ishtirma. Nomeringizni ayting. Nomer 77lik 444 91 96. 91 96 35 dan pastiga berasiz aka buni. Yo'q. Bundayda aka. Ras sotish niyat bo'lsa aka undan balandga ko'tarmaydi-da. Men sotish tarafdoriman aka. Siz tomon emas, olish tomon emas aka. Mana qo'yganimizga yarasha sotilsin bu narsa. Qo'ying, qara, qara, ko'ramiz. Shu. Ha, charchamang. Bu qayerdiki bu? Mana Ko'kdala tuman Chiyar. Chiyar. Dehqonmi o'ziznikimi? Ha, Dehqonga o'xshang rais bu. Olma olib sotarga o'xshab yozdim. Usta qo'y, maqlaydigan o'xshab. Charchamang. Rima. Qaysi edi jiyan? Qanday, zo'rmisan? Beshta. Mazang zo'rmi? Charchamayapsanmi? Bu yil nechi buning? Yil 2004. Avto hovli, avto hovli. YouTube'da ham, Instagram'da ham. Yil 2004 aka. 2004. Краска qanday? Краска полный краска. Полный краска. Narxini solishtiran bilur. Konditsioner yo'q. Konditsioner yo'q. Narxi qanday? Narxini 20 million deyapmiz. Nechiga so'ra? Ochiqcha 10 million, 12 million, 11 million, real narxini ayting. 16, 17 so'ra, 18 bo'lsa beramiz. Ya, endi полный краска deyapsan jiyan. Solishtiran bilur. Balon holatlari qanday ekan? Bolani yangi kecha Endi полный da nechiga qo'yamiz? 12 13 ga qo'ysak bo'ladimi? Og'a bunday avvalo beri sotib ket. 20 mi, 15 mi omading bersin. Mabodo deb chiqib ketsang, jahling chiqib, sal qisinsam beraydim degan payti foyda beradi. Uncha arzonroq ayt. Montaj bilan. Arzon emas. Aralashtirmang. Ya bari montajda kesib tashlaymiz uni. Qo'yilmaydi. Ha, uni yili 2004 dedilarmi? 2004. Bo'lgan narx qancha? Nechiga qo'yamiz? 17 dema uni. Jiyan 15 ga qo'yamiz. Mabodo degan joyda avvalo sotib ket. Nomeringni ayt. Yili ichini aytyapman. Hozir 2001 2002 bo'lganda 12 11 so'raydi. Yili просто senga foyda beryapti. 95lik. 95lik. Ey, nomeringiz nechi? 95lik 357 ya. 350. Bu yoqqa chiqing rais boy, o'tirib, dam bo'lib, jon boshlamay. Bu bozorda sotingda buni nima qiladi? Mazangiz zo'rmi? Charchamaysiz. Nomerni ayting. 94 5lik 95lik 357 357 17 01 17 01. Aha. Generalni chiqadi. Chiqadi. Keyin variant qanday? Bitta ikkita aka ukalar borda, masalan, pulim yo'q aka. Mayli qo'shilsa ham bo'lib-bo'lib bir yangi yilgachami, bir 5-6 oyga qilib beralarmi? Birdan ishtira. Motor holatlari ошибка yo'q. Коробка, parabka, metani 90 talik metan. Ha, bo'ldi, charchama rais boy, mana savdosi bo'ldi. Nomer aytildi? Aytsin. Yo, aka, montajdan uzib qo'yib yuboramiz hozir. O'zi alohida qo'yaylik. Qo'yaman aka, cheraman. Buni uzib yuborak. Mayli bir 3 ta 4 Nexia bir qo'yay. Kimdan ekan bu? Uxlamabdi-ku yo'q. Opa, bu kimdan ekan? Sizdanmi? Sotilayotganmi? Savdo bo'layotganmi? Yili necha ekan qo'yib yuborak? Qo'ymang. Ya ma'lumot o'rnida ayting, mayli, opa nomi. Olmang. Ma'lumot o'rnida opa so'ragan ko'p, sotiladi bu. Aniq ketadi. Nexia bir ko'p so'ragan. 99. 99. Краска lar qanday? 40% bor. Qayer-qayerda ochiqcha kapot Bilmayman, urilgan. men anaqa Nechi pul deyapsiz? 20. 20 necha so'rab hozir ochiqcha 12 mi, 11 mi, 10 mi? 15 ga bermadim aka. 15 ga bermadingiz. Konditsioner ishlaydimi? Yoqilib turdimi? Meni olmanglar. Opani olma faqat. Nechiga qo'yamiz? Kelsam 10 bermaganingizga qo'yamiz opa, endi yili eskida lekin buni rais opa. qo'yavering. 15 ga qo'yamiz, yana ham savdolashasiz. Nomeringizni ayting. Связь bo'ladigan faqat. Yo'q, nomer kerak emas. Ha, akamnikini oling nomerni. Tog'a. Ey tog'a, nomeringizni ayting. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ishlaydigan nom, связь bo'ladi bu mashina bilan. 87 87 789 789 0376. 0376. Generalni chiqaman? Pul ukamlar qanday? Bir oy, 2 oy. Ya variant, variantlar bormi, yo'qmi? Bir oygacha nimaga bo'ladi? Ha, pul ukamlarga выкуп tekip degan narsa yo'q. Bo'l, charchama. Qayerdiki bu? Kitobniki. Mayli, sog' bo'ling, tog'a. Nexia 2, Nexia 2. Ha, endi oq Nexia 2 olib ikkita. Bu ham qulflab ketib qoldi. Egasi kim ekan buni? Nexia 2 so'raganlar ham bor. Ana kimdan ekan? Rais bo'lar. Nexia kimdan ekan akalar? Rais bu, egasi qayerga ketdi? Egasi bormi lekin? Nexia 2, Nexia 2 so'raganlarga akalar. Nexia 2, aka, salom, zo'rmisiz, mazangiz zo'rmi? Yil necha ekan rais bu? So'raganlarga. Nexia aka kami bugun. Kimniki? Rais bu. Assalomu alaykum. Charchamasmi rais bu? Zo'rmisiz? Bu yilni ayting. Yili 13. 13. Kraskalar qanday? Kirillar bor. Qaysi kirillar? Chap o'ng. Chap tarafda. Udar qanday bo'lgan? Udar bo'lganmi yo ketnami? O'ziniki aka kirillar almashmagan. Almashmagan a? Bo'ldi. Probi nechi? 275 ming. 270 haloli. Necha deyapsiz? Oxiri aka 43 bo'lsa beriladi. Necha dedingiz, nechaga bermaysiz, necha so'rab bozor ochiqcha. O'tgan bozorga 3 ga bermadi aka. Aha. Necha deb aytamiz? 45 deyapti. 45 deb qurishga bermadingizmi? Buni rais baba bir ketadigan narxini aytingda, bizlar kelganda foydalanib qo'ying aka. Bu yerda bir 20 ta odamga aytarsiz. Bizlarda minglab odam ko'rar aka. Shuning uchun ketadigan mana yurakdan cho'tda ayting. 100 million desangiz qo'yaveraman. 44 lar beramiz aka. 40 dan pastiga qanday? Bitmaydimi? Yoqilg'i turnimi? Aytamiz, yerdan ikkovi 40 dan nari beri savdolashing aka, ketadigan narxni ayting. Nomeringizni ayting mayli. 91lik 91lik 16 466 466 34 00 32 00 qayerdiki? shaxsan Generalni. Chiqadi. Variant variant bormi yo'qmi? Bekka birdan ishtira. Charchamang, mayli, savdosi bitsin. Bunisi kimdan ekan? Bu kimdan ekan akalar? Rais bu sizdan emasmi bu? Egasi qayerda ekan? Taniysizmi yo'qmi? Kimdan ekan bu? Akalar, sizdanmi rais bu? Beshton, rais bu qandaysiz? Zo'rmisiz? Assalomu alaykum. Charchamaysiz. Bir yil necha ekan? 2009. Kraskalar? Родной, a? Pravi necha? 280 280. Necha deyapsiz aka? Nechaga bermaysiz? Ochiqcha. Shuncha dedim. 5 million dedim, 35 millionga bermadim. 2000. Bu hozir jazman yopishib turibdi. Ochiqcha. Nechaga shu bermaganingizga qo'yamizmi? Avvalo sotib keting 38 40. Mabodo degan joyda biz aka. 42 bo'lsa beraman oxiri. Ya 40 dan pastiga tushavering rais baba, yil bor-ku buni. Yo'q, mashina holati ham. Yo, holat bo'lgan bilan aka 52 million, 55 million Cobalt qo'yapmiz-da. Bizda sotilish tarafdori aka. Avvalo sotib keting. Mabodo degan joyda Mana mashina holati ya, u 60 millionlik Cobalt o'zidan bilasiz, yana 60 million tutsangiz ham Cobalt bo'lmaydi aka. Ya mabodo degan joyda aka oxiri taqal. Tushundim aka. Ketadigan narxni ayting demoqchiman-da. Bu yerda sotib keting, klient keladi aka. Aka kelsa ketasiz chaqirasiz. Ukam sal 2 million tushaman, cho'tim bor. 42 Bizaga tushib, cho't bo'lmaydi. 45 42 ga berasizmi? Aka 40 dan pastga savdolashasiz, nomeringizni ayting, mayli, yana telefonlashasiz. 97lik 97lik. 81 80 01. 80 01. Generalni qanday? Generalni chiqa. Pul ukamlar qanday? Vekka qanday qulayliklari bor? Ikkiga ham qilib beraveramiz, qizig'i yo'q. Keyin bitta ikkitalar so'ragan aka. Pulim yo'q aka, mayli qo'shilsa ham oyma-oy bo'lib to'lashga qilib beraman, varianti bormi, yo'qmi? Bor variant. Bir so'm pulsiz variant qilib berasiz. Ha, qilib beramiz. Bo'ldi. Nomer aytdingizmi? Aytdim ha. Qayerdagi mashin? Shahri sabzlik. Yoqilg'i turdimi? Metan propan. Propan benzin. Bo'ldi aka, charchamang. Motorda ошибка yo'q a? Motorlari qilingan, Gelza Porsche hammasi yangi qo'yilgan. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Kimdan ekan bu? X2 birdan Next'ga bo'lsin. Rais bo'la, sog' bo'ling. Yaxshimiz, zo'rmiz. Bir yilni ayting, rais bo'la. 2010 aka. 2010 kraska qanday? Kraska detallarda bor, nima yo'q, Uda. udar yo'q. Probi necha? 302 ming yaqinlashdi. Necha deyapsiz? 42 so'rayapman. Nechaga bermaysiz? Ochiqcha. 36 bermadim. 1-2 million qo'shsa bo'ladimi 37 ga? Nomeringizni ayting. 94lik 94lik 339 339 44 66. 44 66. Generalni variant Vikip qanday qulayliklaringiz bor? Ayting birdan. Bir yilga chiqadi. Generalni variantchi Vikiplar. Birdan ishladi. Naqd. Qayerdiki bu? Toshkent mashinasi. Motorda ошибка yo'q a? Yo'q. Bo'ldi. Nomer aytdingiz a? Charchamang, sog' bo'ling. Mayli. Nexia 2 ma, Dakansa Nexia 2, Nexia 1 aralashtiryapmiz. Bu kimdan ekan? Rais bo'lar. Assalomu alaykum. Kimdan ekan? Bu? Yaxshimisiz? Bu yoqdagi yo'qmi? Mana mashina oling. Qaysisini? Mana unikdan. Buni oldim, oldim. Akalar, assalomu alaykum. Hammasini Rahmat, ko'raman. Charchamayapsizmi? Zo'rmisiz? Mazangiz zo'rmi? Zo'r oladi. Laykni bosyapsizmi o'zi? Rais bo'lar 5 ton. Ko'rishmadi, men bilan urushdi yurmadi ekan. Nima bu tumtayib? Yaxshimisizlar? Charchamayapsizmi? Qandaysiz? 50 million qildim bermadim. Yil necha ekan? Surxondaryodan kelamiz. 14. Kecha telefon qilgansiz emasmi? Surxondaryodan kelyapman ota bola. Kecha telefon qildi, shu yoqqa boryapman deb. 50 qildim bermadi. 45 qilgan ekan 5 million chiqib so'ram bermadi. Yili necha ekan? 14. Sotadi rais bu, rais bu, просто siz jigini topolmayapsiz-da bu yoqdan. Yigini topolmadim. Bir yoqda ekan kolani olib keling, bir o'tiring, asta kiring dagin. To'rtta guringni qiling. Lekin Bo'lmaydi. syomkalarni kuzataman, zo'r. Charchamasmi, Tezda zo'rmisiz? bitta mashina 2-3 minut yurmaydi. Shunday. Bormay tez oladi. Aka sotadi, akani cho'ti sotish. Qiladi jiyan, zo'r oladi. Rais bor, kimdan ekan bu? Rais bor, buni qo'yib yuboring. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Charchamasmi? Yil necha ekan buning? 15ga 16. 15 ga 16 kakra so'ragan bor. Kraskalar Kraska родной. Родной, a? Bitta orqadan kirildi, fitnasi bor. Udar, ochiqcha faqat. Aka bunday ko'rib tekshirib oladi. Kelgan odam ko'ngli qolmasin, ochsa shunga qarab tayyor keladi. To'g'risini aytib sotish Ha, kerak. udarni ham klienti bor, polni kraskani ham klienti bor. Puliga yarasha faqat. Narxini. Пробег nechi? 137. Narxi. Narxi 60 deyapmiz. Nima u Cobalt pulni aytib beryapman. Kelishtirib ayting buni. Kelishgansizlar-da. Necha so'rab hozir ochiqcha? 40 mi, 42 mi? 53,5 gacha childi. Ochiqcha. Ha, 53,5 gacha childi aka. 60 milliondan. 60 milliondan. Ha, yo o'zimiz bularni ayting, 57 dedik bular. Endi qo'lini xayr bo'ladi. Buni 54 million qo'yamiz aka, yana ham savdolashasiz. Nomeringizni ayting. 97lik Sizga plyus qilyapman. 97lik 310 310 30 31. 30 31. Telefon qilsa 30 31 qilib taylamangda, sal muomala qilib gaplashingda, men birim kattalaki demaydi. Bo'ldi. Konsan ishlaydi. Ishlaydi. Balon holatlarimiz Balon yaxshi. to'rtta balon yangi. Metana yoqib o'tirib, Metan 100 talik balon. generalni qanday? Vikip. Vikip ham bor. Ya vekib yo'q, vekib. Variant variant qancha muddatgacha pulim kamroq, kimdadir 10 million bor, 20 million birdan shitira. Gem bo'lsa gap yo'q. Bir oy ikki kutamiz ozroq. Telefonlashing. Bu charchamang. Qayerlik mashina? Qarshi. Qarshiniki. Bu rais bu. Buni ayting buni sotib beray. Ya akaga sotarmiz, ya boshqa sotarmiz. Sotamiz aka, moshina sotgan olib keldik. Shunday. Yili necha dedingiz? 2014. 2014. Kraskalar Kraska toza. och, real, ha? Real toza. Пробег? 152. Aka, пробег necha dedingiz? 137. 137 мокрый Cobalt'im X2'miz. Пробег necha? 152 ming yurgan. Necha so'rayapsiz? 50 million 500 ming so'rab turibdi Surxondaryo yigitlar. Siz necha deyapsiz? Ochiqcha. 60 million deyapman aka. 60 millionsin deyapman. 50 Necha? million 500 ming so'rab turibdi. Ochiqcha 60 milliondan O'tib beramiz aka. 50 dan nari bir qiling, buni rais bu ketsin-da bu. Beramiz. 50 ga qo'yamiz, endi savdolashasiz aka. Telefonlashasiz, hozir sizga plyus qo'yib aytyapman. Просто tez ko'paytiray, vaqt ketyapti, Cobalt ko'tarilmaymiz. Nomingizni ayting. 99 99 449 449 93 93 23. 23 generalni. Chiqar aka. Pul ukamlarga. Olmagan dakim chiqar. Pul ukamlarga qanday? Pul ukamlarga qilib beramiz. Vikip. Bekib ham qilib beramiz, hammasiga. Bir ikkala so'raganda aka pulim yo'q, mayli qo'shilsa ham oyma qilib beradigan bormi variant? Shunday variantlarim bormi? Hammasini qilib beramiz. Bo'ldi. Pul yo'qlarga ham Nexia 2 charchamang rasman. 882miz. 882. Ishlar olindi. Motorda ошибка lar yo'q a? Ye, motor, ходовой hammasi Joyida. Charchamang. Bo'pti rasman. Qurraz aka, qurraz. Tiniqini beraman degan. Bo'ldi. Bu shuni ham yili eskiroqmi deymanda. Tog'a, assalomu alaykum. 5 tonga charchamang, zo'rmisiz? Bu yil necha ekan buni? 2009. Kraskalar qanday? Ochiqcha faqat. Shu Tog'a. yerda borda kraskasi aka. Kraskasi old tomonda bor. Oldida bor, ha? Kraskasi bor. Пробег Uch kuri bor. 3 kuri bo'lgan. Necha deyapsiz? Yiliga qarab ayting. 28. Buni sotaylik tog'ajonim. Buni ketsin bu. Buni olib o'tirmang. Xotindan tinig'ini ol. Sotamiz. Necha so'rab hozir? Ochiqcha 15 mi? Ey, mana olma. Aka, Necha so'ra? Shu Omon avval hafta ham oldingiz mendan. Sizdan olganmiz-ku. Keyin meni oldingiz. Shu meni oldingiz. Necha nima bo'ldi? Tog'a shuni sotaylikda buni so'ragan ko'pda rais mana tog'ani olma, tog'a. Mana sen uxlatmadi odam. Tog'ani olma. Nima sotmaysiz? Odamlar sotilmay sarsan. Sizga telefon qilsa uxlatmadingiz. Uxlatma. Keyin Televideniyaga olib garan qilib javob bizlar. Oy, olmay ketyapti. Shu vaqtini ol. Shu menikini Necha so'rab hozir tog'a? Yo'q. Siznikini sotgim kelyapti tog'a. Siznikini sotgim kelyapti. So'raganlar ko'p. Именно siznikini yo'q qilamiz. Aytman, gapirmayman. Ha, charchamang, charchamang. Joningiz sog' bo'lsin, ey, 5 tong, ey, jaylashadi ish bo'lsa. Ey. Sotmagansizda. Nima uchun sotmaysiz? Shuncha odam qiziqib telefon qilgan. Necha so'rab hozir? Hey. Bu kimlar ekan? Aka, assalomu alaykum. Es, yaxshimiz, zo'rmiz, mazangiz. Telefon qilib uxlatmadi deydi. Odamlar telefon qilmayapti garang qiladi. Yili necha? Ha? Qo'ydik. Qachon boya qo'ydikmi? Qo'ydikmi? Necha? Birdan ayting mayli. Endi bu bozor kelishtirasiz. Yili necha? 2009. 2009. Kraska? Kraska toza, chirik joylab olingan. Aha, necha deyapsiz? 35 bo'lsa beraman. Oxirini ayting. Oxiri 35. O'tgan hafta necha qo'ydik? 38 mi? 38 mi? 35 36 qo'ydik. Ha, 35 To'g'rimi? bo'lsa oxirisi. 35 ham 33 ga qo'yamiz. Avvalo sotib ketding, telefonlashasiz. Nomeringizni ayting. Nomeringizni ayting, telefonlashamiz. 99 99 060 060 95 99. 95 99 ha? General chiqadi. Chiqadi. Charchamang. Aka, buni sotaylik, buni aylantiring tez tez. Xo'sh, Nexia 1, Nexia 2 ko'payib ketdi. Nexia 1 olaylik. Bu Nexia 1 kimdan ekan, bey? Rais bo'lar. Kimdan ekan bu? Rais bo'lar, bu kimdan ekan? Bittalik. Uchta Nexia 1 olaylik, Nexia 1 olaylik bo'ldi shu bilan. Bu yili necha ekan? Qo'yganmiz g'o boya. Kimdan ekan bu? E, jiyanim qanday? Yaxshimi, zo'rmi? 5 ta, charchamay. Bu ma'lumotim berayotgan yili necha mayli? Jiyan nomi? 8. 2008. Kraskalar Kraska aka 20% bor. Kapotisi ikkita kirilasida. necha? Narxi. Probik so'rab o'ting. Probik necha? Pravi 280. Ochiqcha, realni. Bo'ldi. Puli. Uni 35 deyapti. Ya, bu qo'rqitib bermadim. Bu ko'rgan odam o'tkazib beradi. Necha so'rab bozor ochiqcha? 28 so'ra. Avtoseva 29 yarim qiluvdi. 28 yaxshi so'rabdi-ku. Boshini Endi bunday jiyan qara. Real ochiqcha bor narsa, Nexia birlar bo'ldi hozir. Обычно Jigulni o'rniga o'tyapti. Shuning uchun tez-tez tozalash kerakda. Keyingi bozor bugunga to'g'ri kelmayapti. 28 dan 26 ga so'rayapti keyingi bozor. Shunday, shunday. Nechaga qo'yamiz? 25 ga qo'ysak bo'ladimi? 25 yarim. Nomeringga avvalo sotib ket 30 mi? Mabodo jahlini chiqar aka shu hozir. Analiziga 29 qo'yamiz oxiri. Ya 28 ga qo'yamiz, mayli bermaganga yana ham savdolashsin nomeringga. 91lik 641 61 14 aka. 61 14. Ha. Generalni chiqadi. Keyin chiqarib beramiz. Yaqin o'rta bo'lsa, uzoq joy bo'lsa. Qayerdik mashin? Yakkabog'dik. Ha, o'zimizdan ekan bo'ldi. Qashqadaryo terisa berasan-da. Ha, beramiz. Bo'ldi, charchama jiyan. Motor holatlari qanday? Ashibka, pashibka Chiqarish kerak. hamma joy joyida. Balon holatlarimiz stabilniy ekan. Charchaganroq. Metanmi? Partiyani qilingan. Metani? Metan 90. Keyin puli yo'qlarga qanday? Masalan, bir so'm pulim yo'q aka, vikipga oymay qilib beraman. Variant yo'q-a? Bo'ldi, charchamang, mayli. Bo'ldi. Xo'sh, bir Nexia 1 olaylik. Nexia 1, Nexia 1. Bu kimdan ekan rais bo'la? Assalomu alaykum. Aka 5 tang rais bo'la. Nima qochasiz? Yaxshimisiz, zo'rmisiz? Charchamang. Ma'lumot o'rnida ayting. Yili necha ekan? Akani olma mayli, so'ragan ko'p-da. 2003 kraskalar qanday ekan? Yo'q, aka olatman. Ya ma'lumot o'rnida akani olma. Bo'ldi, charchamang mayli, sog'. Nexia 1, Nexia 1. 297. Mana kimdan ekan? Buchi. Buni ayting aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Yaxshimiz, akalar yaxshimisiz? 98. Kraskalar Kraska yengil absitil bo'lgan, bunday chaqa-chuqurlarga qonli bo'lgan, a? Qonli bo'lgan. Bo'ldi. Probeglar ketgan bo'ladi aka. So'ragan hojat yo'q. Ochiqcha emas. 550 ming ko'rsatib turibdi, tobla o'zini Ha. ko'rsatish yo'q. Shunday. Bu narx qanday bo'lyapti? Narxini aka Ochiqcha faqat aka, ketadigan narx. Bittada sotiladi aka. Kecha haftadan deyarli 80% sotilib ketdi. 22 milliondan ham peshta beramiz. Generalni chiqadi. Necha so'rab bozor? Ochiqcha 12 millionmi? Bozor 15 million 700 so'radi. Men Aha. 18 bo'lsa dedim, ochiq gapda. 15 million qo'yamiz aka, yana ham savdolashasiz. Sizga plyus qo'yib aytyapman. Avvalo sotib keting. 18 14 man nomeringizni ayting. Telefon o'z 77 lik 235 235 77 88. 77 88 a? General chiqadi. General chiqadi. Tirikchilikmi o'znikimi? Ya o'zimizniki. Real, dehqonga o'xshab aytsangiz aka. Bu tirikchilikka o'xshab aytadi. Muncha olganman, muncha usta narx qo'yishim kerak deganday qilyapsiz hozir. Dehqon mo'min baribir dehqon bepul. Yo'q, bepul bermaydi tag'in aka. General. Ha. Qayerdiki bu? Ko'kdalanmash. Ko'kdalaniki. Variant sariyat qanday qulayliklar bor? Yo'q, Pul ukamlarga. Birdan ishtirma. Birdan ishtirma. Bo'ldi aka, charchamang. Man savdoni bersa rais bo'lib, man hisobimizda bo'ldi. Xo'sh. Nexia 1. Bu kimdan ekan bu? Bizdan aka. Yilni ayting buni, rais bu. Yaxshimisiz? Charchamang, assalomu Yili alaykum. olti Yaxshimisiz? 2006 kraska qanday ekan? Kraska to'liq asijit bo'lgan. To'liq as polni bo'lgan, ha? Udar pudar nima bo'lgan? Ochiqcha. Udari yo'q aka. Ichkarida. Nima ichi polni bo'lgan bu? Boyagi Chaqa Sentyabrda ozroq nima yo'llar Ha. nima qiladigan joylar bor-ku, mana kraskalar o'pirilib Bo'ldi. shuning uchun asijit qilingan. Narxi qanday? Narxini aka 30 deyapmiz, kelishadigan joyi bor. Yili necha dedingiz? 2006. 2006. Necha so'rab hozir ochiqcha? 20 dan past so'ragan. Narx so'ragan yo'q. Bozor Chunki aka eng yaxshisini ham hozir 16, 17 zo'rini hozir 2008, 2007 ni 18 ga qo'ydik hozir. Chotga turibdi sostoyan. Ichilar salon, palon, chexol. Nechaga qo'yamiz? 15 qo'ysak bo'ladimi? Nechi pulda? Ketadigan narx ayting rais baba, buni sotay. 30dan buyoq kelishiladi deb qo'ying. Yo'q, Nechi siz pul bunday bu? taqalgan narxini aytsangiz qulay bo'ladi-da, shundan pastga bezovta qilma deb. Bu narxini to'g'ri aytib bering. 26dan past yo'q aka. Yigirmalarga ham bersan yaxshi bo'ladi. Aka bitta realni gap aytaymi? Buni narxi juda katta rol o'ynaydi aka. Oqqa nisbatan-da. Masalan, 25 million yo 20 million puli bor odam ko'k olmaydi, oqqa tarmashadi. Shuning uchun ketadigan narx aytsangiz farqi yo'q odam bor-da, pul arzonroq bo'lsa, rangini farqi yo'q, olaman degan odamlar bor. 22 23 ga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz. Nomeringizni ayting. Sizga plyus qilib aytaylik. 50lik. 50 lik yili nisbatan 970 0451. 0451. Generalni qanday? Generalni chiqadi. Puli kamlarga variant sariant Yo'q, variant. birdan chiqdi. Dehqonmi o'ziznikimi? Dehqon o'zimki. Bo'ldi, nomer ayting. 50 970 0451. 0451 ha? Shunday. Bo'ldi, charchamang. Qayerdiki bu? Kasbini bor. Kasbiniki. Bo'ldi aka, sog' bo'ling. Xo'sh, Nexia birdan ham pichoq olib beraylik. Aka birat, assalomu alaykum. Boya olganmiz u? Yo'q. Yili necha ekan buni? 2006. 2006 kreskalar. 1,5 kuruk. Radnay hamma joyi aka. Rodnoy hamma joyi. Kansani ishlaydi, как положено. Ishlaydi. To'rtta bola yangi 3 oy bo'ldi. Pravik? Biroq 1,5 kurik bo'lgan aka. Narxi. Narxi 55 aytyapmiz aka. Ya buni qo'rqitmang aka, buni qo'rqitmang. Davlatnasi borlar bor, kun issiq aka. Yo, rodnoy bo'lsa ham yili borda aka. Xo'sh, rais bor. Buni ayting endi boya. Tarsiz qo'yib qo'yam davom ettiraylik. Yili nechangiz boshlading? 2006 aka. 2006 kraskalar Radnoy. Ya ma'lum siz olmaydi. Ana kraskalar qanday edi? Radnoy da. Kraska radnay aka. Necha deyapsiz? 53 so'rayapman aka. Necha so'rab hozir ochiqcha? 47 so'rab bergan. 1-2 million qo'shadi, nomingizni ayting. 97lik. 97lik 388 388 78 38. 78 38 konsan ishlaydi. Hamma joy ishlaydi. Radnoy so'raganlarga metallik Nexia birimiz. Charchama rais bu. Mana bu nima bo'ldi ekan? Qo'ydik aka. Aka nima bo'ldi bu? Sotilgan yo'qmi? Rais bu, nima bo'ldi? Sotilgan yo'qmi hali? Yili necha ekan buni aka? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yili bo'ldi. Akani olma bo'ldi, ayting. 8 million 2006 yil. 2006 28 kraskalar Kraska bor, chaqa chiqadi. qayerda ochiqcha? Ko'p chaqa chiqasiz. Ha, bor ha? Yili necha dedingiz? 2006. 2006. Necha deyapsiz? Oxiri narxi. 23,5 ga berganman. Bergansiz. 1-2 million qo'shadi, bu nomeringizni ayting. 24 qo'yamiz. Nomeringizni ayting. Nomerim 99lik 99lik 847 847 0201. 0201. Keyin variant sariyat qanday qulayliklar bor? Yo'q, variant yo'q. Birdan shitira, Ha, general chiqadi. chiqadi. Pul qanday? 1 oy, 2 oy Bir oyga kutamiz. bo'ldi, charchamang. Qayerdiki bu? Chiroqchi. Mitana? Propanmi? Bo'ldi. Balon holatlarimiz yaxshi. Oldi sal 40% bor ekan. Arqa yaxshi ekan. Charchamang. Bu yili necha ekan aka? Assalomu alaykum. Beshtom, charchamayapsizmi? Yili necha? 2007 kiras qanday ekan? Kraskasimi? Kraskalar bor aka. Necha deyapsiz? Anami? So'ragan ko'p. Kelishtirib ayting, bittada yo'q bo'ladi. Faqat ketadigan. 20. 2000 necha dedingiz? 2007-yil 20. 2007. Polni kraskami yo Kraskasi bor. Polni necha so'rab bozor? bozor 12,5 so'ra. 18 ga qo'yamiz, yana ham savdolashamiz. Nomeringizni ayting. 95lik 95lik 049 049 21 00. 21 00. Generalni Sols motor chiqadi. чисто, ha, gendan geni bor. Ha. Motorda ошибка yo'q, korobkada, motorda yog' yeyish Yo'q, korobkada ikkidan qirqiladi faqat bo'ldi. bo'ldi. Qayerdiki bu? Chiroqchiniki. Chiroqchiniki. Charchamang, rais bu. Bo'ldi, sog' bo'ling. Bo'ldi.